Assalomu alaykum aziz tojikistonlik blogerlarimiz, qadrli yurtdoshlarimiz. Bu murojaatimni mana shu ro'za Ramazon oyining 15-kuni har bittangizdan so'rab qolaman. Aziz do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Bu murojaatim tojikistonlik barcha blogerlarga. Keling, o'zbekmi, tojikmi, laqaymi, qo'ng'irotmi, qatag'anmi, qaysi millatdan qat'iy nazar, alhamdulillah musulmon farzandiman degan blogerlar birligaylik. Bir-birimizni hech bo'lmasa gapirmasak ham taniyik. Iltimos qilaman sizlardan. Endi biz bloger emasmiz, endi bir oddiy havaskor, bir so'gaboz insonmiz. Endi sizlarning nazarlaringizda, lekin qaysi birimiz bir kasalni to'liq chiqarib ketamiz? Chiqara olmaymiz. Biz hammamiz bor-ku, hasadgo'ymiz. To'g'risi xafa bo'lmangizlar. Agar biz hammamiz biriksak, men degan 20-30 ming dollarlik kasallarni bor-ku, bir kunda chiqarib keta olamiz. Bir kunda chiqarib keta olamiz. Buni bo'ylaring olinglar. Lekin shu kasal uchun 2000 dollarlik kasallarni o'zidan 20 kun yuguramiz. Bular 20 kun orqamizdan yozadi. Bitta narsadan ibrat olaylik, iltimos qilaman. Qirg'izistonlik Hamza 2 yashar farzand Ves Qirg'izistonda oyoqqa turg'izdi. Ves Qirg'izistonda oyoqqa turg'izdi. To'g'rimi? Ana shunda ham 2 million dollardan ham hozir 3 ta kasal bo'ldi. 6 million dollar pul yig'ish kerak. Har bir ehson qilaman degan insonlar bor o'zimizda. Biz shu insonlarning yuragiga kirib bora olmaymiz. Ko'ryapsizlar, Qirg'izistonlik, men respekt qo'limni ko'tardim. Har bir insonlar bor, hatto Maybach mashinalarini olib kelib beryapti. Bilasizlarmi? Otlarni ostida mingan otlarini, mashinalarini olib kelib beryapti. Respekt. Lekin biz bir to'lqin bilan chiqaylik, ostidagi velosipedini berayotgan bo'lsin. Hali mashina u yoqqa tursin. Ostidagi velosipedi uchun biz harakat qilaylik, yetkazib boraylik. Iltimos qilaman. Faqat birlashaylik. Ro'za Ramazon oyida chin ko'ngildan so'radim har bittangizdan. Shu 1000 ta obunachisi bormi, 100 ta obunachisi bormi, 1 ta obunachisi bormi, shu internet tarmog'iga chiqdimi? Shu inson bir maqsad bilan chiqqan. Shularda qaysi bir bloger video qo'ydimi? U qimorboz bo'ladimi? Qimorga aralashma. Mollama, ishiga aralashma. Ehson yordam deganda, u yeyotgan boqini o'zining qo'li bilan yeyapti. Unga emas. Lekin xalq uchun bitta video обращение bo'lgandan keyin hammamiz bitta ursak, bir kunda chiqib ketadi. 1 rublaydan taylasa ham 1 million aholi bor Tojikistonda. Tojikistondan kelgan mana shu musofir yurtda. Tojikistonning o'zida qancha bor? To'g'rimi? 1 rublaydan taylaganda ham 1 million rublay kelib turibdi. Lekin biz yetkazib bora olmayapmiz. Iltimos qilib so'rayman har bittalaringizdan, faqat chin yurakdan podдержкani bundan buyoq bosaylik. Har bittangiz shu nekingizning ostiga Tojikiston bayrog'ini har bittan qo'yishlarini so'rayman. Bilaylikki biz Tojikiston blogerlari bilaylik nekdan. Iltimos qilib so'rab qolaman. Shundan keyin podдержкада bo'laylik. Nahot Qirg'izistondan biz ibrat ola olmasak, ko'tkavlashni bas qilaylik. Laqaysan, qo'ng'irotsan, qatag'ansan deb. Bilaringmi? U millat har bittamizda bor. Har bittamiz or qilamiz, nomus qilamiz. Har bitta millatda bor orli nomus. Lekin bir millatni ustidan kulish emas. Qaysi millatdan qat'iy nazar bo'lsin? Alhamdulillah musulmon farzandima. Shuning boshida mushkulmi? Kelinglar bir